Assalomu alaykum aziz obunachilarimiz va kanalimiz mehmonlari. Muslima Moda kanaliga xush kelibsiz. Bugungi videolarimizda siz aziz ayol qizlarimiz uchun juda chiroyli va bejirim tikilgan liboslarni taqdim etamiz. Bu libos fasonlaridan tikuvchilar andazalar olishlari ham va liboslarga ranglar tanlashlari ham mumkin. Aziz ayol qizlarimiz, videoroligimiz sizlarga yoqadi degan umiddamiz. Albatta like va podpisatsiya tugmachasini ham bosib qo'yishni unutmang. Navbatdagi videomizda yanada chiroyli va bejirim liboslar taqdim etamiz. Savol va istaklaringiz bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiring. Keyingi videolarimizda sog'lik va omonlikda ko'rishguncha.